mehnat qilib yurgan ukalarimiz, oilamni ham tortishim kerak, ertaga uylanaman, xotinni ham ehtiyojini qondirishim kerak, farzandlarim bo'ladi deb tirishqoq yurgan ukalar, tayyor turinglar, sizlarni juda katta sinov kutyapti va juda katta afsuski razochirovание kutyapti. Razochirovание bilasizlarmi nima degani? Ko'ngil qolishi. Hayotga mana motivatsiya bilan, entuziazm bilan, hozir harakatlar bilan ko'zingiz olovga yonib, dastavshikman, keyin dastavshikimga bitta mashina olsam, ko'proq daromad qilaman, keyin u mashinani vikipga chiqarib qo'yaman arendaga, o'zimga boshqasini olaman deb, endi zo'r bo'laman deyotgan ukalarim yoki akalarim, sizlarga katta ehtimol bilan shunaqa nonko'r, noinsof uchraydi. Chunki siz ular uchun harakat qilasiz, aytganini harakat qilib olib berishga harakat qilasizda va o'sha holatda katta ehtimol bilan u ayollar nima qiladi bilasizlarmi? U ayollar o'zini kundan kunga men kislorodman deb o'ylashni boshlaydi. Mansiz yasholmaydi. Siz unga majburiyatingizni, erkaklik burchingizni ado qilayotganingizni u zaslabist olishni boshlaydi. Bu meni kompot bo'lib qolgan, bu jalab amimga sig'inadi, mendan boshqa ammi prezident qilib bergan qilib qo'yganman deb u sizni oyoq osti qilishni boshlaydi. Men sizga aytyapman shu gapni.